Assalomu alaykum qadrli suhbatdoshim. Doimiy qo'ldagi yara, neurodermit va obsessiv kompulsiv buzilishni teriga bog'liq turi va uni farqli taraflari haqida bugun gaplashsak. Assalomu alaykum. Sevin Sohmedovaman, psixiatr, psixoterapevt, psixologman. Psixomet klinikasi rahbari, 40dan oshiq kitoblarining muallifiman va bugun mana shu teridagi yillar davomida 10 yillar davomida ba'zan oylar davomida bitmaydigan yaralar haqida va ularning farqli taraflari haqida gaplashamiz. Siz ko'rib turgan mana shu qo'ldagi yara bu atopik dermatoz, neurodermit deyiladi. Chicago yettiligiga kiradigan bu kasallikni baribir tubi psixologik faktorlarga, ya'ni nevrotik holat, insonning hayotidagi og'ir stresslar kabi ildizga borib taqaladi. Bugun bu haqda emas. Bugun menga murojaat qilgan bir insonning hayot yo'li va hayot taqdiri haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum, Zebin Soppa. Men bir 30 yildan beri qo'limni shunaqa ham qattiq qashlab yara qilamanki, bu yaradan keyin qo'lim qoniydi. Mana shu qonagan qo'limni ustida paydo bo'lgan yarani ustki qatlamini o'yish bilan ovora bo'laman. Mana shu terimni yarasini o'yganimdan keyin u yana qoniydi. Men yana o'zimni yomon ko'raman. Nima uchun bunaqa qildim deyman. Va mana shu holat oydan oyga, yildan yilga o'taveradi. Turmush o'rtog'im, onam, yaqinlarim hammasi bunaqa qilmagin deyishadi. Hatto farzandimni turmushga berish, o'g'limni uylash payti ham menga juda ko'p saboq berishgan. Endi bu qilig'ingni qo'y, uyat bo'ladi, qudandali bo'lasan deyishgan. Ammo meni qo'limga qarab bo'lmaydi. 10 yillar davomida ana shu qo'ldagi yaralarni ketma-ket o'yilishi, ketma-ket untirnalishi, yaraning ustiga yara, yaraning ustiga yara bo'lishi meni juda azobga qo'ydi. Davolanmagan doktorim qolmadi. Teri kasalliklari shifokori miyam tinchlantiradigan dori ham berib ko'rdi. Ammo bundan foyda bo'lgani yo'q. Zebin Soppa, bu qanday kasallik? Boya aytganimizdek, neurodermit bilan obsessiv kompulsiv buzilishni teriga bog'liq turini bir-biridan juda katta farqi bor. Neurodermit uzoq davolanmaydigan, uzoq payt qizarib, qichishib, achishib turadigan teri yarasi hisoblanadi. Neurodermit oylar davomida, yillar davomida bitmasligi mumkin, lekin inson uni bitishni xohlaydi. Inson neurodermitdan qutulishni xohlaydi. Inson neurodermitni davolashga butun o'sha kuchini sarflaydi. Obsessiv kompulsiv buzilishda esa insonning miyasiga fikr keladi. Asoslanmagan fikr. Shuni olib tashla. Mana shu qichigan joyni tagida bir narsa bor. Mana shu teringni yarasini ustidagisini qayerga olib tashlashga fikr emas. Xohish keladi, lekin qo'li o'sha narsani olmaguncha qo'ymaydi. Ichidagi bir tuyg'u shu terini ustidagi yarani qobig'ini olib tashlab, o'pirib tashlab, qoni chiqsa qonini olib tashlashgacha
özünü aboradı. Yani o içki tüyü, içki fikir, içki istek, içki undaş, şunlar kınavara, şunçeli kınavara. Obdeşeş geri. Bazen şu içi de bir nasıl bor diye buladı, bazen borligi yokligi neyem bilmiydi, ligi obdeşeş geri. Bazen uşa kıçış geledi. Şimdi kıçış deri de yok. Bu alergiyeye karşı doğrayan içerdi, alergiyeye karşı mazan sürtadı. Lekin uşa kıçış gitmiydi ve insan şimdi onu tırnaydı, tırnagan diyem. Yara bop ketguncha tirnaydi. Agar insonni biron joyini chaqsa yoki o'sha joyda qonalanish yomonlansa, qo'ldimdoq qilganiga inson halovati, huzuri paydo bo'ladi. Lekin obsessiv kompulsiv buzilishni bu turida halovat paydo bo'lmaydi. Hurmatli suhbatdoshim, bu obsessiv kompulsiv buzilishni bu turi, ya'ni obsessiyalar, yomon fikrlarga ritüallar, yani hareketler kılış, bu ham juda kam uçraydigan holat, ama ben hayatım davomida ko'p uçratganman. Shifokorlar nimalar bilan davolashga hareket kılışadı. Shifokorlar obsessiv kompulsiv buzilishni psixiatriyada o'sha psixolitiklar deymiz. O'sha miyani xavotirli fikrlarni to'xtatadigan dorilar, antidepressantlar deymiz. Antidepressantlar kabi insonni tinchlanishiga ta'sir qiluvchi moddalar, dori vositalarini qo'llab inson o'sha qiliqlaridan o'sha o'ziga jarohat yetkazish, o'sha terisini o'yib tashlash yoki yuzidagi ugrilarni o'yib o'tirish, o'yma, yani tinch qo'ydi, sen tinch qo'ymaydi. Aslida u insonni qo'ymayotgan obsessiya, ya'ni yomon fikr, yomon tuyg'u bo'ladi. O'shaning uchun shu yuzini o'yib o'tiradi, qo'lini o'yib o'tiradi, yaraqib tashlaydi. Nima qilish kerak? Hurmatli suhbatdoshim, siz psixiatr, psixoterapevtga murojaat qilishingiz kerak. Siz yaqiningizda shunaqa kasalliklar bo'lsa, ba'zan boshlarini o'yib tashlaydiganlar bor. Terisini o'yib tashlaydi, qichiydi deydi, o'yib tashlaydi. Bizning klinikamizda bunday kasallarni ko'p ko'rdim. Davoladik, juda ham omadli, natijali davoladik. Bizga murojaat qiling. Bizni topishingiz mumkin. Doktor Zebunso .uz saytidan, Facebook, Instagram, Telegram hamda YouTube sahifalarimizdan bizni topishingiz mumkin. 90-lik 944-46-12 hamda bizning Telegram botimizga ham yozishingiz mumkin. Mana shu kitob qo'rquv, vahima, xavotir kitobida obsessiv kompulsiv sindromni qayerdan qanday paydo bo'lishi haqida ma'lumotlar bor va o'sha psixik buzilishlarda nima qilsa bo'ladi degan savollarga ham batafsil javob berganmiz. Hayotingizni mazmuni halovatli, huzurli yashashdan iborat bo'lsin. Shuni o'zi barakadir. Bizga murojaat qiling, hayotingizni halovatli, huzurli bo'lishiga erishing.